عن شوقنا ماذا نقول، فكلامنا عنه يطول أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول أرواحنا مشتاقة araul slo aly slo alo aly salo aly muhtaram professor bugungi suhbatimizda allohning izni ila muzzammil surasi haqida so'z yuritamiz nega biz uchun aynan mana shu muborak joyni tanladingiz bu muborak joyda abu Talib darasida saida hadicha roziyallohu anhoning uyida mana shu joyda bu sura nozil bo'ldi bu uy hozirda masjidning sharqiy tomonida joylashgan mana bu yerda to'g'rimi ha to'g'ri hozir say qilinadigan joyni ko'rib turibmiz bino devoridan sharq tomonga 80 metr uzoqlikda tahoratxonalardan 30 metr uzoqlikda joylashgan hozirda masjidi harom atrofidagi namoz o'qiladigan sahnlarga qo'shilib ketgan bu muborak uyda qur'on oyatlari va makki suralar nozil bo'lgan en aytishlaricha eng ko'p qur'on oyatlari nozil bo'lgan uy mana shu uydir chunki u payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning uylari bo'lgan u zot payg'ambar qilib yuborilganlaridan boshlab to hijratga qadar shu uyda yashaganlar bu uyda u zot hadicha roziyallohu anho bilan birga yashaganlar undan farzandlar ko'rganlar shu uyda qamalga olinganlar va shu uyda hadicha roziyallohu anho vafot etganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga xiro g'orida vahiy nozil bo'lgan paytda u zot shu uyga kelganlar xirog'ori <laughs> mana bu a ha shu hirog'oridan <laughs> ibrohim vodiysi orqali <laughs> uylarga kelganlar <laughs> va meni o'ranglar <laughs> <laughs> meni o'ranglar deganlar u zotga muzzammil surasi nozil bo'lgan ya ayyuhal hal muzzammil ollohu akbar sallallohu alayhi va sallam. muzzamil surasi nozil bo'lishi ilk vahiy tushishi bilan bog'liqdir rasululloh sollallohu alayhi vasallam hiro g'orida odamlar ko'zidan yiroqda yolg'iz o'zlari ibodat qilar edilar bu payg'ambar qilib yuborilishlaridan oldin bo'lgan edi kechalardan birida hiro g'origa u zotning oldilariga kutilmaganda jabroil farishta kelib u zotning xilvatlarini buzdi jabroil kelib u zotga ke o'qing dedi shundan so'ng rasululloh sollallohu alayhi vasallam uylariga qalblariga eng yaqin kishi bo'lmish ayollari hadicha roziyallohuning oldiga shoshilib bordilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga meni o'ranglar meni o'rab qo'yinglar dedilar shunda alloh taolo muzzamil surasining mana bu oyatlarini tushirdi ey o'ralib olgan zot kechaning ko'p qismida namozda turing kechaning yarmida turib namoz o'qing yoki ya yarmidan kamaytirib uchdan biriga tushiring yoki ya yarmidan bir oz ko'paytirib uch ikkisiga yetkazing qur'onni dona dona qilib tilovat qiling darhaqiqat biz sizga og'ir bir so'zni tushiramiz nega aynan tungi namoz bilasizmi nega tungi namozda siz olloh subhanahu va taolo bilan bog'lanasiz tungi namozda sizning namoz o'qiyotganingizni sajda qiluvchilar orasidagi xatti harakatlaringizni ko'radigan kuchli zot bilan bog'lanasiz odamlar uxlayotgan bir paytda siz, siz rahmonu rahim bo'lgan zot bilan birga bo'lishdan bahra olasiz xudo haqqi aytingchi bundan qalbingiz poklanib xotirjam bo'lmaydimi albatta poklanib xotirjam bo'ladi tungi namoz bu qiyinchiliklarni yengib o'tish va har qanday maqsadni ro'yobga chiqarishga yordam beradigan chinakam ozuqadir lo men nasroniy dinida edim shunga qaramay menda nasroniylik aqidasiga bog'liq muammolar bor edi men allohning yagonaligiga yagona iloh ekanligiga iymon keltirardim lekin iso alayhissalom alloh subhanahu va taoloning o'g'li degan joyiga qoniqmas edim buni hech tushuna olmas edim chindan ham qanday qilib bitta shaxs bir vaqtning o'zida ham xudo ham xudoning o'g'li bo'lishi mumkin men buni mantiqsiz deb topar edim bolaligi britaniyaning sheffild shahrida o'tdi uni ilm va izlanishni yaxshi ko'radigan nasroniy oila asrab olgan edi u yerda muslima dugonasi sababli islomni tanidi dugonasi islomga to'liq rioya qilmas edi shunga qaramay u keyinchalik islom da'vatchisi bo'lib tanilgan amina blekning islomni qabul qilishiga sababchi bo'ldi dugonam meni uyiga chaqirdi menga ularnikida qolishim mumkinligini aytdi o'shanda ayrim muammolarni boshdan kechirayotgan edim uylariga kirganimda uylarida faqat bitta kitob borligini ko'rdim men kitoblarni juda yaxshi ko'raman o'sha bittagina kitob allohning kalomi qur'on ekan qur'onning yarmi inglizcha yarmi arabcha edi okay. tushunyapsizmi men undan bu nima qanday kitob ko'rsam bo'ladimi deb so'radim dugonam yaxshi qo'lingni yuvib kel keyin ko'rsang bo'ladi dedi men qur'onni de ochganimda ko'rdimki unda ham injildagi kabi qissalar bor ekan yusuf alayhissalom ibrohim alayhissalom va umuman men yoshligimdan boshlab o'qigan barcha payg'ambarlar haqidagi qissalar bor ekan bundan juda ajablandim chunki bizga angliyada islomda olloh nasroniylikda esa god bu ikkisi bir biridan farqli dinlar deb o'rgatishgan shundan so'ng tushuna boshladim savollar bera boshladim sizlar buni ollohning kalomi deysizlar qani buni isbotlaydigan dalil bo'lsa uni menga ko'rsatinglar dedim dugonam buni isbotlay olmadi chunki uning bu haqda bilimi yo'q edi u meni musulmon birodarlardan biriga yo'lladi u menga ikki uch kun vaqt ber men dalillarni topib senga ko'rsataman dedi shundan so'ng u qaytdi va menga tog'lar bachadonda homilaning yaratilishi haqidagi oyatlarni ko'rsatdi bu oyatlarda qat'iy ilmiy dalillar bor edi keyin menga juda ajablanarli narsani aytdi bu oyatlar bundan 1400 yil oldin sahroda yashagan o'qish va yozishni bilmagan kishiga tushirilgan dedi men juda ajablandim bu hayron qolarli ajoyib gaplar edi aslida inson musulmon bo'lar ekan xoh ah, tug'ilganidan boshlab musulmon bo'lsin xoh ah, menga o'xshab keyinchalik islomni qabul etsin, u ikkita narsaga muhtoj bo'ladi xuddi to'rt tayyorlashda bir necha mahsulot kerak bo'lgani kabi bunda ham ikkita unsurga <imitation> ilmga va qalbga ya'ni iymonga muhtoj bo'ladi birinchi unsur ilmga keladigan bo'lsak u menda mavjud va to'liq bo'lgan edi faqat yana bir unsur yetishmayotgan u ham bo'lsa qalb ya'ni iymon edi bu har bir musulmon uchun murojaatim islom to'g'risidagi oddiy so'zlaringizni arzimas sanamang unutmang siz yurish turishingiz va so'zlaringiz bilan odamlarga islomni ko'rsatasiz siz boshqalarga o'rnaksiz chunki siz muhammad sollallohu alayhi vasallamning ummatidansiz odamlarni islomga da'vat qilish bu siz uchun sharafli vazifaku bitta dindosh muslima singlimiz garchi bilimi oz bo'lsada amina singlimizning musulmon bo'lishiga sababchi bo'ldi u esa yigirma yetti yildan beri islom da'vatchisi sifatida faoliyat yuritib kelmoqda saxovatli va rahmli olloh pok va ulug' zotdir menga tog'lar va boshqa narsalar haqidagi qur'on oyatlarini ko'rsatgan birodar tomosha qilishim uchun bir film berdi risolat nomli film bu film rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyratlariga bag'ishlangan edi film oxirida nima eshitdim bilasizmi azonni eshitdim ollohu akbar ollohu akbar azonni eshitgan vaqtimda go'yoki o'zimni dengizga kirgandek his etdim iliq va dolg'ali dengiz qalbimni sakinat xotirjamlik to'ldirganini sezdim dugonamga agar sizlar namozga chaqiriq bo'lgan ozonning o'zidan shunday hissiyotga ega bo'lsangiz u holda men darhol musulmon bo'lishim kerak ekan men hoziroq musulmon bo'lishim kerak dedim faqat azonni eshitishi uning qalbini islomga ochdi hali namoz o'qish va zikr qilishning ta'siri qanday bo'larkin bu hayotda juda ko'p og'ir damlarni boshimizdan kechirishimiz mumkin hayot tashvishlarini yengib o'tishda işte yordam beradigan eng yaxshi narsa bu muzzammil surasi o'rgatgan ibodatlardir zikr duo namoz sadaqalar shular jumlasidan alloh subhanahu va taolo bu surani muzzamil surasini namoz bilan boshladi namoz bo'lganda ham o'ziga xos namoz bilan u tungi namoz alloh taolo aytdi ey o'ralib olgan zot kechaning ko'p qismida namozda turing rasululloh sollallohu alayhi vasallam qattiq qo'rqqan edilar olloh u zotga tunda namoz o'qishni buyurdi siz ham shunday qiling biron narsadan tashvishga tushsangiz g'amgin bo'lsangiz tungi namoz yordamchingiz bo'lsin ilk bor o'qigan namozingiz to hozirga qadar ham hayotingizda chuqur iz qoldirgan yani. hayotingizda namozning ahamiyati to'g'risida gapirib bering islomga yangi kirgan ko'pchilik musulmonlar musulmon bo'lishgach uzlatni ma'qul ko'rishadi bunda albatta ko'p hikmat bor zero olloh hakim zot aslida rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham alloh va jallani uzlatda topgan edilar tog'dagi g'orga borar edilar u yerda namoz o'qir tafakkur qilar edilar islomga yangi kirgan muslima sifatida ollohga tobora yaqinlashishga harakat qilar edim qalbimda iymon va menda bilim bor edi endi namozga ehtiyojim bor edi bu endi navbatdagi bosqich edi men chanqoq edim shuning uchun o'rtoqlarimga men ilm olishga muhtojman men qanday namoz o'qishni o'rganishim kerak menga o'rgatinglar der edim men endi bunday davom etolmas edim men o'zimni yolg'iz va salbiy his tuyg'ular og'ushida qolgan his eta boshladim men olloh subhanahu va taologa duo iltijo qilishim kerak edi men o'rtoqlarimga murojaat qilish o'rniga avval allohga yuzlanishim kerak edi axir alloh taolo hadis qudisiyda bandam men tomonga yurib kelsa men unga yugurib boraman deganku demak men avvalo unga yuzlanishim kerak shundan so'ng alloh taolo menga eshiklarni ochdi va nihoyat tressi opa bilan uchrashdim u mening ustozimga aylandi u menga qanday namoz o'qishni o'rgatdi lekin bu ham aslida shunchaki bilim va ma'rifat edi biz qalbimizga jo bo'luvchi iymonga bizlarni namoz o'qishga undaydigan iymonga ham muhtojmiz mening bir dugonam bor edi eslayman uning amakisi har kuni xonaga kirib namoz o'qir edi har kuni qoldirmasdan namoz o'qir edi subhanalloh u vafot etdi alloh rahmat qilsin u vafot etganda ellik ellik besh yoshlar orasida edi hali yosh edi janozasiga meni ham chaqirishdi inglizlarda bir odat bor ular o'likka qarashmaydi mayitning yuziga qarashim uchun meni chaqirishdi men qo'rquv ichida edim chunki shu paytgacha o'lik jasadni ko'rmagan edim ular menga kel kel amaki bilan vidolash deyishdi işte. men unga yaqinlashib kafanga qaradim uning yuzi hanuz ochiq edi allohga qasamki xuddi shu joyimda o'tirgandek aniq ko'rdim xotirjam yotardi lablarida tabassum bor edi uni ko'rganimda esimga kelgan narsa uning doim namoz o'qishi bo'ldi agar men ham undagi xotirjamlikka erishishni xohlasam demak men ham namoz o'qishim kerak shundan so'ng bironta ham namoz qoldirmadim tungi namoz dastlab vahiy kela boshlaganda har bir musulmonga farz bo'lgan edi so'ng alloh taolo musulmonlarga yengillik qildi va tungi namoz nafl ibodat qilindi alloh taolo kechaning ko'p qismida namozda turing dedi katta ish va vazifalarda taltayish va dangasalikka o'rin bo'lmaydi o'rningdan tur g'ayrat qil harakat qil amalga oshir tungi namozning farz namozlardan ajralib turadigan jihati shundaki farz namozlarni aksar musulmonlar bajaradi kechaning oxirgi uchdan bir qismida o'qiladigan tungi namozni esa faqat olloh tanlab olgan mo'min bandalar ado etadi farz namozlarni ba'zilar riyo uchun o'qishi mumkin tungi namozni o'qiydiganlar bu namozni birov ko'rmaydigan vaqtda xolis olloh uchun o'qiydilar alloh subhanahu va taolo ibodatlarimizni bizlar uchun dunyo va oxiratda foydali qilsin amina aminaxonim aytingchi rasululloh sollallohu alayhi vasallam siyratlaridan sizga eng ko'p ta'sir qilgan doim siz eslaydigan voqea yoki holat nima rasululloh sollallohu alayhi vasallam siyratlariga oid barcha voqea va qissalar ajoyibdir faqat ular ichida bir qissa borki iymonni kuchaytirishga allohga tavakkul qilishga yordam beradi chunki allohga tavakkul qilamiz deymizu lekin voqelikda ba'zan bunday qilmaymiz bu voqeada rasululloh sollallohu alayhi vasallam abu bakr roziyallohu anhu bilan birga o'tirgan bo'ladilar ular bilan birga qurash mushriklaridan bir guruhi ham o'tirgan edi ulardan biri abu bakr roziyallohu anhuga yomon so'zlar aytadi uni g'azablantirishga harakat qiladi toki abu bakr ham ularga shunga o'xshash gap bilan javob qaytarsin lekin abu bakr roziyallohu anhu javob qaytarmay jim o'tiradi u jim o'tirar ekan rasululloh sollallohu alayhi vasallam tabassum qiladilar qurayshliklar yomon gaplar gapirishda işte, davom etaveradi va nihoyat abu bakr portlaydi subhanalloh u ham javob qaytaradi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuzlarida norozilik kayfiyati paydo bo'ladi u zot o'rinlaridan turib ketadilar abu bakr nima bo'lganini tushunmay qoladi u rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga borib qurayshliklar menga yomon gaplarni gapirganida tabassum qilib o'tirdingiz men ularga javob qaytara boshlaganimda esa norozi bo'lib ketib qoldingiz nega dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar siz javob qaytarmay jim o'tirganingizda farishtalar sizning nomingizdan javob qaytarayotgan edilar siz ularga javob qaytara boshlagach farishtalar ketib o'rniga shaytonlar keldi men shaytonlar bor joyda o'tirishim durust emas shuning uchun turib ketib qoldim ba'zi odamlar birovlarni g'iybat qilganida yoki odamlar o'rtasida fitna yoyishga harakat qilganida biz yaxshi bilishimiz kerakki alloh taolo bizlarga biz bilmagan tomondan yashirin olamning bir bo'lagi bo'lgan yordamchilar yuboradi bu odamlar oldiga chiqib gapiradigan ayol da'vatchi sifatida o'tkazgan hayotimda men uchun kuchli saboq bo'lgan edi chunki men odamlar tomonidan har xil tanqidlarga uchrar edim bu gapni aytmasliging kerak edi bunday qilishing kerak edi unday qilishing kerak degan gaplar aslida men ularga raddiya qilmaganimda Ta alloh taolo mening nomimdan javob qaytaradigan kishilarni chiqarib qo'ydi aksincha qachon o'zim javob qaytargan bo'lsam xato bo'lgan eshitishimcha siz haj mavsumida ajoyib bir holatni boshdan kechirgansiz bizlarga shu haqida so'zlab bersangiz haj safaridan keyin chindan ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatim oldingiga qaraganda ancha oshgan hajga borganimda makkadagi ibodatlardan forog' bo'lganimdan so'ng tabiiyki madinaga bordik madinaga kirishim bilan xotirjamlik his etdim makkada ekanimda bir tush tüş ko'rdim tushimda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rdim u zot mening qarshimda biron narsa demasdan turgan edilar lekin men u zotni tanidim madinaga borgach rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qabrlariga qaragan mehmonxonada turdik yashil qubba va barcha narsa ko'rinib turar edi men tungi namozni vitrni o'qib bo'lib xonamga kechaning oxirida qaytdim to'shagimga yotar ekanman xayolimda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'ylar edim shu onda u zotning bir hadislarini esladim agar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salom aytsang u <usad> zot salomga alik oladilar degan hadisni yotgan joyimda zikr va duolarni o'qidim hanuz uxlamagan ammo charchagan edim shundan so'ng assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ya rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedim shu gapni aytganimda hayotimda ilk bor azon eshitganimdagi xotirjamlik sakinatni his etdim vujudimni iliq bir his xotirjamlik sakinat va iymon qamrab olgandek bo'ldi shundan so'ng uzoqdan kelgan bir ovozni va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh degan ovozni eshitdim allohga qasamki buni xuddi shu o'tirishimdek aniq eshitdim bu voqea rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatimni oldingidan ham ko'proq oshishiga sabab bo'ldi habibi yo rasulalloh habib kelinglar barchamiz uchun o'rnak bo'lgan zot muhammad sallallohu alayhi va sallam bilan ko'proq va yaqindan tanishamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlarida muhabbat qanday maqomda turgani haqida nimalarni bilamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam birovga bo'lgan muhabbatni bildirib qo'yishga chaqirib bunday deganlar agar birontangiz birodarini yaxshi ko'rsa yaxshi ko'rishini unga bildirib qo'ysin rasululloh sollallohu alayhi vasallam rabbilariga bo'lgan muhabbatlarini turli ko'rinishlarda izhor etganlar u zot aytadilar rabbim mendan g'azablanmagan bo'lsang bas boshqasiga parvo qilmayman rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ayollariga bo'lgan muhabbatlariga kelsak hadicha roziyallohu anhoni doim maqtar edilar u haqda alloh menga unga bo'lgan qattiq muhabbatni in'om etgan degan edilar oisha roziyallohu anhoga bo'lgan muhabbatlarini esa odamlar oldida ochiqcha aytgan edilar <laughs> oysha roziyallohu anhoning kechalaridan birida rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga meni o'z holimga qo'ysang rabbimga ibodat qilsam dedilar shunda oysha roziyallohu anho qasamki men siz bilan birga bo'lishni yaxshi ko'raman lekin men siz yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'raman dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu kecha tun bo'yi namoz o'qidilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam to'xtovsiz ro'za tutib yurganlaridan odamlar u zot ro'zasiz yurmasalar kerak deb o'ylab qolardilar rasululloh sallallohu alayhi va sallam odamlar ichida eng ko'p Allohni zikr qiladigan unga eng ko'p ibodat qiladigan undan eng ko'p qo'rqadigan zot edilar ayni paytda vazifasi eng og'ir javobgarligi eng katta ishlari eng ko'p zot edilar rasululloh sallallohu alayhi va sallam Allohga ibodat qiladigan undan qo'rqadigan zot bo'lgan edilar shunday ekan u zot sizga har ishda işte o'rnak bo'lsinlar من كان يزعم حبه يسكنه دوما قلبه, من كان يزعم حبه يسكنه دوماً قلبه ويسير خلف ركابه لينال يوما قربه ربنا مشتاقه تهفو الى لقيا الرسول